Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana hozir do'konimizga yangi turdagi gusunichli mini traktorimiz keldi. Ya'ni sepli variantdagi 30 ot kuchli mini traktorimiz keldi. Motorlari 11-35 motor, 30 ta ot kuchi. 2024-yil 01-oyda ishlab chiqarilgan bo'ladi. Motor kilogram 160 kilogram, Xitoy texnologiyalar asosida ishlab chiqarilgan Salarka motorli mini traktorimiz. Rasxod soatiga nagruzkaga chiqsa 1,5 litrli bo'ladi. Obratka suv yaxlashdini o'sha aylantirib sovutadi o'zini o'zi. Statorli kalitga o'tadi. Komplekt holatda kelgan, mana kalitga o'tadi. Chiroqlari bor, kalitni ochib turib dan qaytarib tortilsa mana chiroqlari yonadi. Kalit qo'ysa o'tatiladi. Karobkalari o'sha zo'bir bartovoy karobkalardan qo'yilgan, katta karobkalarda skorlari 1dan 4gacha panejni pavjni holatlarda bo'ladi. Rollari o'ng tomon richak tortilsa o'ng tomonga, chap tomon richak tortilsa chap tomonga buriladi. Endi seplena oyoqda bo'ladi, chap tomonda seplenani bosib turib skorga uraverasizlar. Gaz o'ng tomonda oyoqqa qo'yilgan bo'ladi va tehotni birda ushlash uchun ro'shnoy gazlarigacha qo'yilgan. Akkumulyatorlari katta akkumulyatorlardan qo'yilgan. Dinamlarigacha bor, mana narigi tomonda dinamo o'rnatib qo'yilgan. Bu dinam akkumulyator zaryadini 100% qilib beradi. Enshalarigacha bor. Enshalarning vazifasi orqa frezani va oldidagi surgichni ko'tarib tushirishga. Mana bu yerga moslab qo'yilgan enshoni ko'tarib tushiruvchi kranlari bu. Orqa frezaniki o'ng tomoni oldi surgichni ko'tarib tushiradigan moslamalari bo'ladi. Rollariga mana gidrobochoklarigacha qo'yib qo'yilgan. O'ta yengil holatda turgan joyida bemalol shuni qaytib olaveradi. Sepli, rezinka sepli bo'ladi. Uncha-munchaga uzilmaydi, o'ta baquvvat bo'ladi. Temir dugalari ham o'ta qattiq, karobka redektorlari ham ancha boshqacha holatda qo'yilgan. Komplektida frezasi, oldidagi dugasi va kesak maydaladigan frezasi va mana bu holatdagi buri bo'ladi. Komplekt to'rt xil agregati bilan. Narxiga kelib o'tadigan bo'lsak, narxi 3200 dollar, 40 million so'mga to'g'ri keladi. Kami bor kelishtirib beriladi. Sidinalar legirovka bo'ladi. Bemalol legirovka qilaverasizlar, oldiga yo orqaga qilib legirovka qo'ysalaring bo'laveradi. 36 kuchli mini traktorimiz Zavodskoy aybiga 1 yilga garantiya beriladi. O'ta zo'r holatda yangilik traktorimizdan keldi. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Manzilimiz Qo'qondagi Saxiy do'koni. Boshqa turdagi mini traktorlarimizdan ham bor. 36 kuchidan boshlanib, 18 ot kuchidan boshlanib, 40-50 ot kuchigacha va motobloklarimizdan ham kelgan. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telefon raqamlarimiz ekranning ost qismida bo'ladi. 88lik kodi bilan 205-1424 nomerlariga aloqaga chiqaverasizlar. Obunachilar uchun narxlari o'ta arzon narxlarda. Obuna bo'lib like podpiska tugmasini bosib kelganlarga narxlari yanada kelishtirib beriladi. Alohida zapchas motorlarigacha kelgan, karobkalarigacha kelgan. Mana shu joyda karobkalar zapchaslarigacha turibdi. Zapchasdan problema yo'q. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Sog' bo'lasiz.